bu darsimizda sizlar bilan tengsizliklarni grafik ko'rinishda ifodalashni o'rganamiz mana bizga tengsizlik berilgan y kichik yoki teng to'rt x plyus uch shuni biz ya'ni mana shu berilgan tengsizlikni qanday qilib kordinatalar tekisligida grafik ko'rinishda ifodalashimiz mumkin bu nima ma'noni bildiradi aslida mana shu tengsizlik qanday ma'noni bildiradi bu tengsizlik y kichik 4x plus 3 ni bildiradi ya'ni plyusni hozir chiroyliroq yozamiz mana 3 ni bildiradi yoki irning y qiymati 4x plus uchga tengligini bildiradi tengsizligimiz noqat i bo'lgani uchun kichik bo'lishini bildiradi hamda teng bo'lishini ham bildirishi mumkin nuqtaning qiymatiga ko'ra ana endi biz koordinatalar o'qini chizib olamiz avval Mana y o'qi mana bu x o'qi mana endi biz 4 x 3 tenglama bilan berilgan to'g'ri chiziqni chizib olishimiz kerak yoki mana bunga qarasak ham bo'ladi y o'qini qaysi nuqtada kesib o'tadi Uning uchun x ning o'rniga 0 qo'yishimiz kerak 0 qo'yganimizda shu chiziqli funksiya ya'ni mana shu tenglama bilan berilgan chiziqli funksiya y o'qini +3 nuqtada kesib o'tadi demak 1 2 3 mana bu nuqtada kesib o'tadi va chiziqli ifodamizning burchak koeffitsiyenti 4 ga teng bu nima degani x o'qi bo'ylab bir birlik o'ng tarafga surilganimizda ya'ni mana 0 dan 1 ga surilganimizda y o'qi bo'yicha 4 birlik yuqoriga ko'tarilishimiz kerakligini bildiradi demak o'ng tarafga 1 bir birlik surilganda yuqoriga 4 birlik chiqishimiz kerak 1 2 3 va 4 mana x dan 1 ni oldik shunda y ning qiymati 7 ga teng bo'ldi endi yana bir nuqta olaylik aslida mana shu ikkita nuqtaning o'zi yetarli chiziqli funksiyaning grafigini chizishimiz uchun minus bir ya'ni endi chap tarafga bir birlik surilganimizda mana bu nuqtadan chap tarafga bir birlik surilsak burchak koeffitsiyent plyus to'rtga teng bo'lgani uchun endi to'rt birlik pastga tushishimiz kerak bo'ladi va mana bu nuqtaga ega bo'lamiz endi shu uchta nuqtadan o'tadigan to'g'ri chiziqni chizsak bo'ladi chizishimiz mumkin mana bunday ko'rinishda bo'ladi shu 3 ta nuqtadan o'tadigan biroz biroz bundayroq chizamiz mana mana shu ko'rinishga ega bo'ladi bu hozir 4 x 3 ning grafigi endi bizda mana bu tenglik bor va mana bu tengsizlik bor tenglik qismi qaysinga to'g'ri keladi igrikning qiymati 4 x plus ga teng bo'lsin deilsa, biz mana shu to'g'ri chiziqning ustidagi barcha nuqtalarni yechim sifatida olishimiz mumkin va undan tashqari endi mana bu tengsizlik qismini ham olamiz y ning qiymati 4 x plus 3 dan kichik bo'lsin deyilibdi misol uchun x ning o'rniga 0 qo'yganimizda x ning o'rniga 0 qo'yganimizda qanday holat hosil bo'ladi mana bu tengsizlik bilan 0 qo'yganimizda y kichik dan y kichik dan kabi holat hosil bo'ladi bu nima degani mana x ning o'rniga 0 qo'yganimizda igrik 3 dan pastda bo'lish kerak degani mana sariq rang bilan mana bunday ko'rinishda bo'yab qo'ydim so'ngra x ning o'rniga plyus bir ko qo'yib ko'ramiz x ning o'rniga plyus bir qo'yib ko'rsak mana bir qo'yib ko'rsak y kichik dan tengsizligi hosil bo'ladi demak x ning qiymati 1 bo'lganida y ning qiymati mana yetti qiymat 7 dan albatta kichik bo'lish kerak pastda yotish kerak degani x ga minus bir berganimizda qanday tengsizlikka ega bo'lamiz minus bir qo'yganimizda minus to'rt plyus uch bu minus bir igrik minus birdan kichik bo'lishi kerak x ning o'rniga bir minus bir qo'yganimizda ykning ham qiymati minus birdan kichik bo'lishi kerak va boshqa boshqa nuqtalarni olsak ham minus ni minus ni va hokazo olganimizda mana shu chiziqli funksiyamizning grafigidan pastda yotadigan chiziqlar hosil bo'ladi va biz uni umumiy tarzda mana bunday ko'rinishda ham bo'yab qo'yishimiz mumkin demak chiziqli funksiyamiz bizda mana to'rt x plyus uch edi ana shunga teng yoki undan pastda yotadigan barcha nuqtalar mana shu bo'yalgan sohada yotadi de degani va shuni eslatib o'tishim kerakki agar bizning mana bu tengsizligimizda tenglik belgisi bo'lmasa ya'ni qat'iy tengsizlik bo'lganida qanday bo'ladi u qat'iy tengsizlik bo'lganida y kichik to'rt x plyus uch ya'ni faqat mana bu holat to'g'ri bo'lib tenglik holati to'g'ri bo'lmaganida biz nima qilishimiz kerak unda mana bu to'g'ri chiziqning ustidagi nuqtalar yechim hisoblanmaydi uni biz quyidagicha ifodalaymiz mana shu to'g'ri chiziqni uzuq uzuq chiziq shaklida chizishimiz kerak ma'nosi shu to'g'ri chiziqning ustidagi nuqtalar yechim emas degani undan pastdagi boshqa nuqtalar yechim hisoblanadi shu tengsizlikning yechimi hisoblanadi boshqa bir misolni ko'ramiz yana grafigini chizishga harakat qilamiz Y katta minus ik taqsim ikki minus olti bu degani y katta bo'lish kerak Y katta bo'lib ketdi Y katta bo'lish kerak minus bir taqsim ikki ik minus oltidan bu yerda biz avval y barobar minus bir taqsim ikki iks minus olti chiziqli funksiyaning grafigini chizib olishimiz kerak bo'ladi avval so'ngra tengsizlikning shartini tekshiramiz y o'qi mana x o'qi endi mana buning grafigini chizib olamiz burchak koeffitsiyent minus bir taqsim ikkiga teng ekan demak kamayuvchi funksiya o'ng tarafga qarab pastga tushib ketadi y o'qini qaysi nuqtada kesib o'tadi x ning o'rniga 0 qo'yganimizda mana y ning qiymati minus ga teng bo'ladi minus 6 ni belgilaymiz demak 1, 2, 3, 4, 5, 6. mana shu minus olti nuqta hisoblanadi ana endi x o'qini qaysi nuqtada kesib o'tadi uning uchun y ning o'rniga 0 qo'yishimiz ham mumkin y ning o'rniga 0 qo'yganimizda x ning qiymati minus o'n ikkiga teng bo'ladi yoki boshqacharoq qilib aytsak burchak koeffitsiyenti orqali aytadigan bo'lsak x o'qi bo'ylab o'ng tarafga bir birlik surilganimizda y ning qiymati 2 birlik pastga tushadi yoki boshqacharoq x o'qi bo'ylab o'ng tarafga 2 birlik surilganimizda y ning qiymati 1 birlik pastga tushadi mana shuni bildiradi bu shunda shunda demak 1 2 x o'qi bo'yicha o'ng tarafga 2 birlik surilganimizda igrikning qiymati bittaga kamayadi va biz mana bu nuqtaga ega bo'lamiz xuddi shunday chap tarafga endi 2 birlik surilganimizda yning qiymati bir 1 birlik yuqoriga ko'tariladi mana bu yerga ko'tariladi endi biz shu ta nuqtadan o'tuvchi to'g'ri chiziqni chizishimiz mumkin taxminan mana bunday ko'rinishda bo'ladi mana shu uchta nuqtadan o'tuvchi to'g'ri chiziqni biz chizdik na yani. endi tengsizligimizga qaraymiz tengsizlikda irikning qiymati minus bir taqsim ikki iks minus oltidan katta bo'lishi kerak deyilyapti iksning har qanday qiymatida y ning qiymati yuqorida yotishi kerak mana shu chiziqli funksiyaning grafigidan nol nuqtada ham mana nol nuqtada nol qo'yganimizda x ning o'rniga y ning qiymati minus oltidan katta bo'lishi kerakligi kelib chiqadi demak mana minus oltidan yuqorida yotibdi x ning o'rniga ikkini qo'yamiz x ning o'rniga ikkini qo'yganimizda y ning qiymati minus yettidan katta bo'lishi kelib chiqadi mana ikki qo'yganimizda x ga y ning qiymati minus yettidan yuqorida yotishi kerakligi kelib chiqadi minus ikkini qo'yganimizda tasavvur qiling mana minus ikki mana minus ikkini qo'ydik mana bu yerga minus ikki qo'yilganida ning qiymati minus beshdan yuqorida yotishi kerakligi kelib chiqadi va hokazo x ning har qanday qiymatida y ning qiymati mana shu to'g'ri chiziqning grafigidan yuqorida yotishi kerakligi kelib chiqadi endi tengsizligimizning qat'iy yoki noqat'iy ekaniga qaraymiz tengsizlik qat'iy ekan albatta katta bo'lishi kerak bundan kelib chiqadiki mana bu to'g'ri chiziqning ustidagi nuqtalar tengsizlikni qanoatlantirmaydi shuning uchun bundan avvalgi misolda aytganimizdek mana bunday uzuq uzuq chiziqlar bilan ifodalasak biz tengsizlikni grafikda to'g'ri chizgan bo'lamiz chunki qaytaraman mana shu to'g'ri chiziqning ustida yotgan nuqtalar yechim hisoblanmaydi mana bu uzuq chiziqlar demak chegarani bildiradi endi shu to'g'ri chiziqdan yuqorida yotgan barcha nuqtalarni sohalarni yechim sifatida olishimiz mumkin demak mana shu nuqtalar yechim mana shu yerda yotgan barcha nuqtalarni tushunishimiz kerak